diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Italiya A seriyasi 7-tur doirasidan o'rin olgan Roma hamda Atalanta o'rtasidagi uchrashuv bo'lib o'tdi. Olimpico stadioni mezbonlik qilgan o'yinda bo'rilar minimal hisobda mag'lubiyatga uchradi. Uchrashuvdagi yagona gol 35-daqiqada Giorgio Scalvini tomonidan kiritildi. Shuni ham ta'kidlash joizki, Roma klubi bosh murabbiyi Jose Mourinho 57-daqiqada qizil kartochka olib, maydondan chetlatildi. Va nihoyat biz kutgan onlar ham yetib keldi. Uchrashuvning 79-daqiqasida hamyurtimiz Eldor Shomurodov Temi Abraham o'rniga maydonga tushdi. Hujumchimiz o'yinga yaxshi qo'shilib keta oldi. Unda gol urish uchun 3 ta yaxshigina imkoniyat ham paydo bo'lganda, biroq ushbu vaziyatlarda Eldorga birozgina omad yetishmadi. O'yindan so'ng mutaxassislar Roma futbolchilarining o'yinini tahlil qilib, ularga o'z baholarini berishdi. Eldor Shomurodov 6 balga loyiq ko'rilgan bahsda mutaxassislar unga shunday ta'rif berishdi. Qisqa muddatda juda faol o'ynadi. Jamoasini mag'lubiyatdan qutqarib qolib, o'yin qahramoniga aylanishi mumkin edi. 2 marta darvoza tomon xavfli zarba berdi. Uchrashuv qahramoniga aylanishiga bir necha santimetr aniqlik yetishmadi. Bellashuv oxirida raqib himoyasini yorib o'tib, darvoza qarshisida bo'sh turgan Belottiga pas berdi. Biroq himoyachilar to'pni qaytarishni uddaladi. Shu tariqa Roma muhim bo'lgan uchrashuvda qimmatli 3 ochkodan mahrum bo'ldi hamda 6-o'ringa tushib ketdi. Ma'lumot uchun Roma A seriyadagi o'zining navbatdagi uchrashuvini 1-oktyabr kuni chempionat yetakchilaridan biri bo'lgan Interga qarshi o'tkazadi.